Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Bugun 2-sentyabr, chorshanba. Washingtondan men Odil Rozaliyev. 23-avgust kuni Viskonsin shtatining Kenosha shahrida Jacob Blake ismli qora tanlining hibsga olish paytida politsiyachi tomonidan otilishi ketidan namoyish va tartibsizliklar kuzatilgan. Mahalliy rasmiylar xavotirga qaramay prezident Donald Trump Kenoshaga borib tarafdorlari va norozi xalq chiqishlariga duch keldi. Trump shaharning tartibsizliklar paytida yoqilgan biznes rayonini ko'zdan kechirdi. Ularga ancha yordam beramiz dedi u. Davlat rahbari mahalliy politsiyachilar bilan ko'rishdi, ammo Blake'ning oilasidan xabar olmadi. Trump mamlakat bo'ylab kuzatilayotgan ba'zan zo'ravon namoyishlarga barham berishda qonun va tartibni ta'minlash muhimligiga urg'u berdi. Trump Kenoshada tungi namoyishlar paytida ikki odamni otib o'ldirgan oq tanli o'smirni himoya qilib, u o'zini mudofa qilgan bo'lishi mumkin dedi. Muxolifat va jumladan demokratlardan prezidentlikka nomzod Jo Biden uni bu gaplari uchun tanqid qildi. Alangani o'chirish o'rniga prezident uni battar avj oldirmoqda. Biz yoqib kul qilish bilan emas, bunyodkorlik bilan shug'ullanishimiz kerak, dedi Biden. Trump zo'ravonliklarni mahalliy terror deb atarkan, demokratlarni bunga yo'l berayotganlikda aybladi. Beparvo ultrasol qanot siyosatchilar, davlatimiz va huquq tartibot idoralarimiz zolim va irqchi degan buzg'unchi g'oyani targ'ib qilishda davom etmoqda, dedi Trump. Prezidentning irqiy tengsizlikka qarshi namoyishlarga munosabati saylovoldi munozaralarda muhim mavzuga aylangan. Ayrim kuzatuvchilar nazarida bu qora tanli aholini saylov kuni faolroq bo'lishga undashi mumkin. Trump saylov shtabi qonun va tartib mavzusini faol targ'ib qilayotganiga qaramay, deydi ular. Aksariyat saylovchilar ovoz berishda fikrini o'zgartirmaydi. Aholining va ayniqsa oq tanlilarning namoyishlardan ko'ngli qolib bormoqda. O'ta kuchli qutblashgan mamlakatda Trump tarafdorlarining ham Biden tarafdorlarining ham asosiy qismi o'zgarmagan. Turli voqealar sodir bo'layotganiga qaramay, ular o'z nomzodidan voz kechgani yo'q, deydi Princeton universitetida siyosatshunos professor Umar Voso. Trump saylov shtabi Viskonsin kabi respublikachi va demokrat saylovchilar deyarli teng taqsimlangan shtatlarda shahar tevaragida yashovchi va zo'ravonliklardan xavotirlanayotgan oq tanli aholini o'ziga qaratishga urinmoqda. Belarus muxolifatining 37 yoshli yetakchisi qo'shni Litvaga qochishga majbur bo'lgan Svetlana Tixanovska Amerika ovozi bilan suhbatda vatanidagi voqealarni Belarusning ichki ishi deya ta'riflarkan, g'arb yordamiga muhtoj emasligini bildirdi. Belarusdagi voqealarga yolg'iz xalq mas'ul. Muammoga o'zimiz yechim topishimiz kerak deb hisoblayman, dedi u. 9-avgust kuni o'tgan prezident saylovlaridan beri mamlakatda amaldagi rahbar Aleksandr Lukashenkoga qarshi namoyishlar to'xtamayapti. AQSh va Yevropa ittifoqi Belarus muxolifati kabi ovozlar soxtalashtirilgan degan fikrda. Shu kungacha yuzlab odam hibsga olingan. Tixanovska Belarus kelajagi haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Barcha siyosiy mahbuslar ozod etilganidan so'ng muzokara boshlaymiz. Biz erkin, halol, shaffof saylov uchun kurashyapmiz. Har bir fuqaro unda qatnashish huquqidan foydalanishi kerak. Lukashenkoning shuncha jinoyatlaridan so'ng yangi saylovda qatnashishga ma'naviy haqqi bo'lmasa kerak, dedi muxolifatchi ayol. Kreml Lukashenkoni Moskvaga taklif qildi. Prezident Putin uning iltimosiga ko'ra Belarusda zo'ravonliklarning oldini olish uchun maxsus politsiya kuchlari tuzilganini ma'lum qildi. Putin belaruslarga qarshi biror ish qilsa, rus va belarus xalqlari o'rtasidagi munosabatlarga jiddiy zarar yetishini anglashi zarur. Ittifoqchi bo'lganimiz uchun, salkam birodar bo'lganimiz uchun bunday harakat na Belarus, na Rossiya manfaatiga to'g'ri keladi, dedi Tixanovska. Belarusdagi namoyishlarda minglab ayollar faol qatnashmoqda.
тяжело, потому что хочется. Менге қийин, чунки ҳозир улар билан бўлишни истардим. У ердаги муҳитни тўлиқ ҳис эта олмаяпман. Бу ердан кузатсангиз қўрқинчли кўринади. Одамларни қўрқув босгандек, лекин у ердагилар билан гаплашсангиз, уларнинг рухланганини кўрасиз. Аёлларимиз жуда кучли, аммо улардан хавотирланяпман, деди мухолифатчи. Тихановская ўзгаришлар ташқи аралашувсиз бўлиши керак дейишига қарамай, АКШ давлат департаменти овозларни сохталаштириш ва намоишчиларга қарши зулмга алоқадор 7 нафар расмийни қора рўйхатга киритиш устида ўйланмоқда. Ўтган ҳафта 20 расмийга санкция қўллаган Европа иттифоқи қора рўйхатини кенгайтирмоқчи. Belarusda nafaqat ayollar, balki talabalar ham jonbozlik ko'rsatyapti. O'quv yili boshlanganiga qaramay, minglab studentlar o'qishni boykot qildi. Militsiya ularni ham ayamayapti. Bir kun oldin muxolifatning yana bir vakili, muvofiqlashtirish kengashining a'zosi Mariya Kolesnikova yangi muxolif partiya tuzilayotgani haqida ma'lum qildi. Biroq Tixanovskaya saylov paytida u bilan hamkorlik qilgan guruhning bu harakatini tanqidga oldi. Kolesnikovaning aytishicha, yangi partiya konstitutsion islohotlarni amalga oshirishni ko'zlaydi. Biroq Tixanovskaya kengash hech bir partiya nazoratida bo'lmasligi kerakligini aytarkan, asosiy maqsad Lukashenkoni hokimiyatdan olib, yangi saylov o'tkazish lozimligini va bu maqsaddan chalg'imaslik kerakligini bildirdi. Ba'zilar Belarus muxolifatida bo'linish kuzatilayotganiga ishora qilmoqda. Fransiyada 2015-yilda Charlie Hebdo hajviy jurnali muharririyatiga hujum qilgan odamlarga aloqadorlikda gumon qilinayotgan 14 kishi ustidan sud jarayoni boshlandi. O'zini Al-Qoida terror guruhiga a'zo deb da'vo qilgan ikki musulmon hujumida 12 odam o'lgan edi. Said va Sharif Kuashi ismli aka-uka hujumni jurnalda Muhammad payg'ambar karikaturalarining chop etilgani bilan izohlagan. Shundan 2 kun o'tib Kuashilarga aloqador bir odam Parijda oziq-ovqat do'konida 14 kishini garovga olib, 4 yahudiyni o'ldirgan. Amedi Kulibali ham aka-ukalar ham politsiya bilan otishmada o'lgan. Charlie Hebdo sud jarayoni boshlanishi munosabati bilan fransuzlarga 2015-yil voqealarini eslatish maqsadida jurnalning bugungi maxsus sonida o'sha karikaturalarni yana chop etdi. Ularning birida Muhammad payg'ambar bomba shaklidagi sallada tasvirlangan. Karikaturalarning ayrimlari ilk bor 2005-yilda Daniyadagi bir gazetada nashr etilgan, ammo omma e'tiborini o'ziga tortmagan edi. Charlie Hebdo bir yildan so'ng ularni o'z sahifalarida chop etib, musulmon dunyosida ommaviy noroziliklar uyg'otgan. Jurnal va Yevropa hukumatlari karikaturalarni so'z erkinligining ifodasi deb ta'riflashiga qaramay, Fransiyada hamma ham bunday fikrda emas. Men buni musulmonlar shaniga hujum deb bilaman. Karikaturalar musulmonlar va boshqa mamlakatlar o'rtasida qattiq ziddiyatlarga sabab bo'ldi. Hamma musulmonlar ham terrorchi emas, ammo Charlie Hebdo musulmonlarni terrorchi deb ta'riflashga harakat qilyapti, deydi parijliklardan biri. Ispaniyada koronavirus bilan kasallanish sur'ati oshib borarkan, juma kuni maktablarni ochish rejalangan. 17 rayonning har biridagi maktablarda xavfsizlik choralari joriy etilmoqda. Ota-onalar va o'qituvchilar kasaba uyushmalari vaziyatdan xavotirda. 6 va undan katta yoshdagi o'quvchilar uchun niqob taqish majburiy bo'ladi. Har kuni maktabga kirishdan oldin o'quvchilarning tana harorati o'lchanadi. Qo'llar kamida 5 marta antiseptik modda bilan tozalanishi kerak bo'ladi. Sinfxonalar tez-tez shamollatib turiladi. O'quvchilarga faqat muayyan tengdoshlari bilan muloqot qilishga ruxsat beriladi. Shunda agar biror o'quvchida koronavirus aniqlansa, bemorning kimlar bilan aloqada bo'lgani ma'lum bo'ladi. Bunda usul maktab yopilishining oldini olib, faqat bemor va u bilan aloqada bo'lganlargina karantinga qo'yiladi. Maktab hovlilarida qo'shimcha sinfxonalar qurilmoqda. 11 mingta yangi o'qituvchi ishga yollanyapti. Dunyoda salkam 26 million odamda koronavirus aniqlangan bo'lsa, Ispaniyada deyarli 471 mingta bemor qayd etilgan. Shu bilan dasturimizga yakun yasaymiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Omon bo'ling.